shu konsertiglarni oilaviy ko'rib bo'lmaydi deyotganlarni kim majbur qilyapti oilasi bilan tushishga misol konsert qo'yamiz agar sizni oilaviy qadriyatlaringiz tushunchalaringiz va atmosferangiz ya'ni oiladagi atmosferangiz muhitiz shunga позволять qilsa ya'ni shuni o'zizga yeb ko'radigan bo'lsangiz kelib oilaviy ko'rasiz agar siz, yani uh, yani siz yo'q biza bu borada ozgina konservatormiz ya'ni o'sha ko'proq şey, eski qadriyatlar asosida e, yashashni ko'proq ma'qul ko'ramiz deyilsa unda u odamni tanlovi uni hurmat qilishimiz kerak bugun ha san mani kim deb o'ylayapsan san kimliging ma'lum o'zi ahmoq uyatsiz yosh avlodni zaharlaydiganlar bugun yana chiqib olib nima deydi yoqmasa ko'rma ahmoq san tupoy deb boshеm ko'rmaymizmi sani san unaqa ahmoqlarni kunimiz ham qolgani yo'q yosh avlod ko'rib qo'yyapti shuni sizlar ham yozinglar o'sha sohadagi raz madaniyatga tegishlimi işte yozing madaniyat vazirligiga palonchilarni hop biz uni ko'rmaymiz bu tupoйni ahmoqni lekin de. yosh avlod ko'rib buzilyapti deb yozing shuni nimaga reaksiya bildirmaysizlar bitta bir xalqni ma'naviyatini buzadigan tarbiyasini buzadigan yo bir narsa chiqsa o'tiraveramizmi og'izni ochib nimaga aytmaymiz nimaga yozmaymiz hadiy boshqa narsalarni yozib yotadi yozuvchilar shu yozuvchilarga aytinglar shularni yozsin bolalarni tarbiyasini buzyapti deb o'sha şey konsertlarga onasini ayolini olib kiryapti birga o'tirib polniy kerak bo'lsa yetmish foiz o'n sakkiz plyus bo'libyotibdi uyatsizlar o'sha şey joyda o'tiribdi xotini bilan yo onasi bilan shunday kulib o'tiribdi kim indaydi bularga yozing gapiring xalq aytsin bu narsaga qilsa odamni xalqni ijobiy tomoniga manfaatli bo'ladigan chiqish qilsa qilsin bo'lmasa yo'qolsin bo'lmasa qo'shig'ini ham aytsa shunaqa qo'shiq aytsin tarbiyaga oid odamlarni otaga onaga aka ukaga mehr oqibatga vatanga ibo hayoga jalb qiladigan she'r yozsin yetmishga kiragan ham o'laman qolaman tug'aman deb yozsa sevgi deb hamma yoqni rasvosni chiqardi qaysi birini qarasangiz sevgi sevgi deb yotadi yani. bugun shu sevgi sabab bo'lib mana oilalar bir birini o'ldirib qo'yyapti kim qaraydi şey, şey, bu narsaga gapiring yozing yozing portalga yozing yo'qotsin o'sha uyatsiz narsasini isbotlab bering o'sha joyni qirqib qo'ying bo'lmasa bu nimasi bu deb gapiring hech kimda reaksiya yo'q bo'lmaydi u bu unaqa bilan gapirish kerak biz o'zimiz qo'limizdan kelganini qila mana gapiryapmiz biz internetda tarqatayotibmiz biz youtub bormi instagram bormi telegram bormi harakat qilayotibmiz u kommentariyada de nima desa do'g'risi man aytganman una sandaqalardan to'rt milliardta bo'lmaydi man uchun зубчиска ta'sir yo'q manga mani bir yo'nalishimni yo o'zgar bir mavizani uslubini o'zgartirib olmaysanlar sanlar shu yerdan ketsam ketamanki ma'yuzamni uslubini o'zgartirmayman man tamom shu shu ketish noto'g'rimi noto'g'ri bu ho'p biz ko'rmaymiz yana qaytaman siz ko'rmang bolamiz ko'ryapti shuni ko'rib qo'yyapti shuni yoshlar ko'ryapti kimdirlar ko'ryapti sahoba ikromlar ixlos va ilm haqida juda ko'p qayg'urib bu narsani yuz foiz o'zlarida mujassam qilgan ekanlar ya'ni ixlos va ilm shu ixlos va ilmdan ibodat degan narsa kelib chiqadi agar shulardan bittasi bo'lmasa u ilm bo'lsin ibodatsiz bo'lsa u qabul bo'lmaydi ibodat bo'lsin ilm bo'lmasa u ham bo'lmaydi bir biriga bog'liq bugungi ummat deyaptilar hakimlar bugungi ummat ibodatni o'zi bilan ovora bo'lib qoldi uni ichidagi ilmlari haqida qiziqmay qo'ydi natijada bugun sajda qilib ibodat qilayotgan odamni o'sha ibodati haqida ma'lumot so'rangda namozga kech qolsa qanat davom ettirish namoz o'qiyotganda sanoda o'qimay qolsa nima bo'lishligi fotiha surasini o'zini o'qib zam sura o'qimasdan rukuga ketib qolsa nima bo'lishligi yani, yoki qur'onda adashsa nima bo'lishligi yani, yoki shunga o'xshagan tahoratda g'usulda ro'zada va boshqa narsalar shuning uchun ibodatdan afzal turadigan narsa uni ilmi hisoblanadi uni bilimi hisoblanadi bugun umuman ham diniy ham dunyoviy biz dunyoda yashayapmizmi biz uchun hayotimiz farovon chiroyli yengil oson va go'zal bo'lishi uchun faqat diniy emas qur'on hadisni o'zi emas boshqa narsalar kerak bo'ladi mana hozir mana shu turgan masjidimiz bor mana shu общий uni buzsangiz chiqsa bir yigirmata jumongda narsa chiqadi yigirmata jumongda narsa chiqadi mana shu taxtalar g'ishtlar hamma narsani buzsangiz yigirmata jumong eng qimmat narsa g'ish bo'ladi taklab solsa o'n ikki mingta tashlasa o'n mingta g'isht sig'adi katta jumonga o'n mingta g'ish nechi pul olti yuz qirq ming yo'q olti million to'rt yuz ming o'n mingta g'isht adashmasam olti yuz qirq so'm olti yuz ellik so'mda mingtasi olti yuz ellik ming shunaqa nima demoqchiman bu degani agar pulga chaqadigan bo'lsa shuni shuni sindirib sindirib to'plab tashlasangiz yetmish sakson millionlik narsa xolos lekin hozir shu binoni bir million dollarga zo'rg'a qilasiz mana shu yerdan boshlab ayvonlar torat hojat patolog mana remont hammasini olsa bo'pti besh yuz ming o yetti yuz ming dollar ketar nima demoqchiman shu yerdagi xomashyoni hisoblasangiz boring ana ha taxta kubasi muncha lyustra muncha u muncha bu muncha deyda yuz ming dollarlik xomashyo bo'lsa undan qolgan uch yuz ming to'rt yuz ming dollari ilm turibdi bu joyda tku'ryapsizmi qayerga taqalyapti ilm faqat ilm ham birinchi so'zi ilm haqida tushgan Oku. o'qi musulmon o'qishi kerak только o'qish bilan bir millionerni maslahatini aytdim man bir jumada juda katta anjumanda bir odam qo'lini ko'tarib savol berdi siz millionersiz qanaqa bo'lib millioner bo'lishni bilasiz mani o'n ming dollar pulim bor shunga nima qilay nima oborot qilay nima qilsam boy bo'laman deandi haligi odam javob berishdan oldin aytganimni baribir qilmaysan dedi yo'q qilaman dedi qiladigan bo'lsang o'n ming dollarlik kitob olib o'qigin dedi ko'ryapsizmi hozir o'n ming dollar kitob o'qisangiz infark bo'lib bo'ladi bolalar man jentr olaman man deydi o'zi bezin qizil yonib yuradi jentrada yursalar bitta ish bitib qoladi o'zlarini e olib taschalik qursin deb bekorga aytmagan bobolarimiz shu o'n ming dollarga ikki yuz dollardan ellikta qo'y beradi yigitni e guli ellikta qo'yni olib yetaklab boqib yuring botani kiyib ana shu poydi bugun benzin quyish kerak deb boshni og'ritib yurmasdan yana nima ekanmish bizga to'g'ri kelmaydi metan qo'yish ey sen kimsan san u kishiga to'g'ri kelmasa ham metan qo'yish e, metan ali u kishiga to'g'ri kelmasi sandan zo'ri turibdi u metanni deydigan odamni o'zi yo'qda biz aytamiz mana shuni